ata-babalarımızdan qalgan yaxshi-yaxshi urf-odatlar haqida gaplashayotgan edik. Meni kechirasiz, Izzat Otaqulovich, fikringizga mutlaqo qo'shilmayman. Chunki ota-bobolarimizdan qolgan urf-odatlarni men eskilik saqti deb hisoblayman. Lekin Malika Yusufovna, sizning gapingiz ham to'g'ri. Lekin borki, biz chirikkayu yagona qizimizni turmushga berayotganda. Bizning ham o'g'limiz yakkayu yagona. Yakkayu yagona. Yakkayu yagonaman. Vazmiti kushi. Kushi. Shuning uchun ham uning taqdiriga befarq qarab tura olmaymiz. Qizingiz pazandalikka qarang. Voy, bilmagan ovqati yo'q. Yo'q. Ha, voy, kupyon ovqati yo'q. Voy, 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 voy. Thank you.
Sevgi muhabbet hakkında. Sevgi. Şirinler, kışırlar. Koşun. Koşun değil mi? Bilgeni zeytin. Ulan bilgeni bana. Şirinler bizi küçük alın. Ulan uzun sözü de geçer. Mana meni qizim, otasining qizi, firmasi Qo'qon. Assalom. Salom qizim. Salom. Qo'y. Ha, Ahidjon, ne qaqqayib turasiz, mana? Ha, bo'ldi. Mana tanishing. Mana o'rgatdim desangiz, mana. Hozir. Salam. Yaqinroq. Vaqt. Yaqinroq. Nargiz. Voy, meni qaram, senga motosikl mi? Sen qaram, harakatni chama. Ah, bolalar qara, chigirtka yo'shlaydi. Uzr. Ha, sanada qolding. Kechirasiz. Yoshlar hayajonlanishyaptizmi oldimizda? Bir aylanib kelishdik. Bemalol. Hadi çık git hadi.